rahmatni fiqhi jihat. Ya'ni hozir rahmat hadisining fiqhi jihati, ya'ni fiqhi jihati amaliy jihat, amalga oshirish jihati. Birinchi bo'lib inson mu'min musulmon odam, siz bilan biz rahm shafqatni eng birinchi bo'lib mu'min musulmonlarga qaratishimiz lozim. Musulmonga, mu'min musulmonga hammaga shafqatlisiz. Mu'min musulmonga iymondoshligi uchun bir hissa baland shafqatli bo'lish kerak. O'sha mu'min musulmonlar ichida shafqatingizga eng haqlilari ota-onangiz, yaqinlaringiz hisoblanadi. Bizda qanaqa? Shunday lenta tepa teskarisi. G'ayri dinga xushomad qilinaveradi, musulmonga kelganda shafqatsiz bo'lib qoladi kimdir. Masalan, shunaqa odamlar bor. Ko'chaga chiqqanda juda ko'cha xandoni, uyga kirsa uy zindoni. Ota-onasiga do'q popsa qiladi, xo'jayini oldida do'qisib o'tiradi. Mana bu narsalar rahmdillik sifatining shakllanmaganidan bu. Rahmdillik birinchi bo'lib mu'min musulmon ummatga bo'ladi, ularning ichidan eng yaqinlaringizdan boshlaysiz. Chunki Alloh sahobalarni ruhama u baynahum degan. Sahobalarni Alloh Qur'onda maqtaganda, oldingi Tavrot Injilda maqtaganda ular o'zaro bir-biriga mehribon edi. Mehribondir deb maqtaydi.